Hafta boshida internetda paydo bo'lgan halal googling sayti foydalanuvchilarga Google, Yahoo, Bing kabi saytlardan ma'lumot olib beradi. Faqat shariatga ko'ra harom hisoblangan ma'lumotlarni filtrlab to'sib qo'yadi. Sayt ma'muriyati tarqatgan press-relizga ko'ra, halal googling pornografiya, yalang'och tasvirlar, besoqolbozlar, lesbiyanlar, biseksuallar, qimor, aksil islomiy kontentni to'sib qo'ya oladigan maxsus filtr tizimiga egadir. Ba'zi xabarlarga ko'ra, sayt ijodkorlari pokistonliklardir, lekin uni yaratishda boshqa mamlakatlardan bo'lgan mutaxassislar ham ishtirok etgan. Ozodlik radiosi Pokiston xizmati muxbiri Ahmad Shoh Azamiy halal googling saytining tashkil qilinishi Pokistondagi internet jamoasi ustidan nazorat o'rnatish urinishlarining bir ko'rinishidir deydi. Pokiston jamiyatining umumiyatla konservativ bo'lgani bilan shartlangan bunday harakatlar asosan liberal qarashlardagi internet jamoasining qarshiligiga ham duch keladi deydi jurnalist. As Pakistan has already blocked YouTube for more than 1 year after the movie when it came on the YouTube which bundan 1 yil avval Muhammad payg'ambarni tahqirlovchi film YouTube'da paydo bo'lgandan beri bu sayt Pokistonda to'sib qo'yilgan. Bundan tashqari Pokistonda seks, porno yoki yalang'och tasvir degan so'zlarni Google'da ham to'sib qo'yish bo'yicha ish olib borayotgan guruhlar ko'p. Lekin pokistonlik internet foydalanuvchilari ham shunchalik uddaburon bo'lib ketganki, ular bu harakatlarga qarshilik sifatida shaxsiy bloglari yordamida qidiruv tizimlariga shahar, do'st yoki uchrashuv kabi ko'rinishdan beozor kalit so'zlar yordamida porno saytlar yoki shunga o'xshash boshqa taqiqlangan kontentga linklarni berib bormoqda. Ya'ni ular shu yo'l bilan to'silgan saytlarga kirishning muqobil yo'llari borligini ko'rsatmoqchi bo'ladi, dedi jurnalist. Uning aytishicha, Pokistonda halal googling kabi saytlarning yaratilishiga dindorlarni harom sanalgan ma'lumotlardan saqlash maqsadidan tashqari boshqa sabablar ham bor. There was a background because a search engine they showed that Pakistan is on the top that they visited the porn sites in the world. Buning boshqa tarafi ham bor. Bir necha yil avval o'tkazilgan tadqiqot pokistonlik internet foydalanuvchilari dunyo bo'yicha qidiruv tizimlarida pornografik saytlarni eng ko'p qidirganlar qatorida ekanini ko'rsatgan edi. Ya'ni bu jarayon pokistonliklar o'zlari uchun uyatli hisoblangan porno qidiruvchilar maqomidan qutulish harakatlarining bir qismi hamdir. Shuning uchun halal googling va shu kabi boshqa saytlar ham paydo bo'lgan. Lekin umuman olganda albatta bu jarayonga Twitter, Facebook va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda faollashib borayotgan ekstremistik ruhdagi guruhlarning liberalizmga qarshi kurashi deb qaragan bo'lardim, dedi pokistonlik jurnalist Ahmad Shoh Azamiy. International Herald Tribune gazetasining Pokistonda chiqadigan nashri o'z saytida musulmonlar uchun internet qidiruv tizimini yaratish g'oyasi yaxshimi, yomonmi degan savol bilan so'rov uyushtirdi. 2000 ga yaqin so'rov ishtirokchilaridan 60% bu g'oyani yaxshi deb hisoblagan bo'lsa, 40% yomon g'oya deya javob bergan. O'zbekistonlik internet foydalanuvchisi Abdullatif bu g'oyani yaxshi deb hisoblaydi. Musulmonlar yomonlab chiqqan bo'lsa, islomni tahqirlab rasmlab chiqqan bo'lsa, meni ko'rish xohlamayman. Lekin o'sha voqeadan bexabar qolasiz-ku o'zingiz. Men bunday xabarlarni o'zimni qabul qilish xohlamayman. Masalan, o'zimni nazarda tutib gapirsam, agar bu ma'lum nima, nima interes bo'lsa, talaygina seyitlarni oqtalishi mumkin. Tilda o'zidan. Masalan, menga bunaqa nimani kerakki yo'q, ko'rishdi, binoqchi bilaman, o'zimni ko'rishdimi? Shu bilan birga Abdullatif halal googling sayti o'zbekistonliklar orasida ommabop bo'lib ketishiga ishonmaydi. Yo'q, O'zbekiston sharoitida yo'q, lekin dunyo odamlar bo'lsa o'ylayman shunaqa deb. O'zbekiston sharoitida nima uchun uncha nima bo'lmaydi, o'sha ommabop bo'lmaydi? Birinchidan ko'pchilik bexabar, keyin ikkinchidan bunaqa o'ziga hali qabul qilolmaydi o'ziga. Ko'pchilik islom narsa oqtargan kirmaydi. Ko'pchilik shunaqa o'ylayman. O'zbekistonda hali beri rivojlanmasa kerak bu. Deydi Abdullatif. O'zbek tilida so'zlashuvchi internet tendensiyalarini kuzatib boradigan mutaxassis To'lqin Umaraliyev ham halol internet qidiruv tizimi istiqbollariga ishonmaydi. Chunki deydi mutaxassis, birinchi navbatda bu harakatlar besamardir. Internetda bir kunda qo'yilayotgan, bir kunda internetda paydo bo'layotgan datani, ma'lumotni ko'lamini hozir menimcha biror bir odam bir tasavvur qila olmasa kerak. Shuni hisobga olganda bugungi kunda ayrim bir guruhlar tarafdan shu kichkinagina tarmoqni yaratilishi, shu halol kontent, ya'ni elektdan o'tkazib beradigan, islomiy kontent o'tkazib beradigan
bir tarmoqni yaratilishi o'zi bir ahmoqlik, bir kichkina bir Pokistondagi guruhni shu butun dunyodagi internet tarmog'iga bir vizov tashlashi, bu menimcha bu bugungi kunda bo'lmaydigan, ilojisi bo'lmagan, mumkin bo'lmagan narsa. Halal Googling sayti hozircha ingliz tilidagi kalit so'zlarga ko'ra saytlarni filtrdan o'tkazmoqda. O'zbek tilida yoki kirill alifbosida yozilgan kalit so'zlarni halol qidiruv tizimi hozircha tanimaydi. Internet texnologiyalari bo'yicha mutaxassis jahon tarmog'i foydalanuvchilari ko'nikmalaridan kelib chiqqan holda qandaydir cheklovlar yoki senzura asosida ishlaydigan saytlar muvaffaqiyatsizlikka uchrashi avval boshdanoq belgilangan bo'ladi, deya xulosa qiladi. Hozir biror bir tarmoq yoki biror bir xizmat cheklangan ma'lumot beradigan bo'lsa, bu xizmatdan, bu tarmoqdan internet foydalanuvchilari ketishni boshlaydi. Ya'ni bugungi kunda senzurasi bor tarmoqlar uncha ko'p mashhurlik bilan ajralib turmaydi. Dedi internet bo'yicha mutaxassis To'lqin Umaraliyev.